Hindistonning Silikon vodiysi va bilim poytaxti Bangalorga xush kelibsiz. Innovatsiya, texnologiya va ta'lim bilan hamohangga aylangan shahar. Bangalor yashil makon shahri sifatida uzoq yo'lni bosib o'tdi. Bugungi kunda ushbu gullab yashnayotgan yirik shahar Hindistonning yuqori texnologiyalar sanoatini harakatlantiruvchi kuchi hisoblanadi. Startup ekosistemalar hamda yuqori texnologiyalar sohasidagi ba'zi mashhur nomlar makoni. Bangalor o'zining biotexnologiyalardan to aerokosmik texnologiyalargacha hamda turli sohalarda zamonaviy tadqiqotlar va ishlanmalar olib boriladigan innovatsion markazlari bilan mashhur hisoblanadi. O'zining dunyoga mashhur IT parklari, startaplari va texnologiyalar sohasidagi yirik korxonalari bilan Bangalor zamonaviy texnologiyalar va tadbirkorlik markaziga aylandi. Lekin Bangalor faqatgina texnologiyalar emas, balki mamlakatdagi eng yaxshi ta'lim muassasalari makonidir. Ushbu ta'lim barqaror rivojining boshida Acharya institutlari joylashgan bo'lib, bu nom ta'limning mukammalligi bilan uning ramziga aylandi. Acharya bu Bangalorni bilim poytaxti sifatida o'sishiga hissa qo'shgan asosiy institutlardan biridir. 1990-yilda tashkil etilgan Acharya Bangalordagi eng yirik ta'lim muassasalaridan biri bo'lib, muhandislik, menejment, san'at va fan bo'yicha bir qator ta'lim dasturlariga ega. Zamonaviy jihozlar, tajribali o'qituvchilar va mukammallikka sodiqligi bilan Acharya institutlari sifatli ta'lim olishga intilayotgan talabalar uchun mash'alaga aylandi. Acharya bu dunyoning barcha tomonlaridan o'qish uchun keladigan joy. Endi esa biz O'zbekiston Respublikasining Buxoro viloyati Qorako'l tumanida Acharya universiteti ochilishini g'urur bilan e'lon qilamiz. 6.9 gektar maydonga joylashadigan universitet zamonaviy va yuqori texnologiyalari hamda global ta'lim dasturi bilan faxrlanishga arziydi. Tajribali ta'lim va innovatsiyalarga katta e'tibor qaratilgan holda Acharya universiteti jamiyatga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan kelajakdagi rahbarlarni tarbiyalashga hissa qo'shadi. Acharya universiteti talabasi sifatida siz kampusda yorqin va mazmunli hayot kechirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Talabalar klublari, sport jamoalari va madaniy tadbirlarning keng doirasi bilan talabalar shaharchasi hech qachon zerikarli bo'lmaydi. Bizning zamonaviy inshootlarimiz yashash, o'rganish va o'sish uchun kerak bo'lgan barcha qulayliklarga ega. Zamonaviy o'quv xonalari, tadqiqot laboratoriyalaridan toshnam va qulay jihozlangan talabalar yotoqxonalarigacha biz akademik muvaffaqiyat va shaxsiy rivojlanishga yordam beradigan muhit bilan ta'minlaymiz. Biz o'rganish yaxlit bo'lishi kerak deb hisoblaymiz va bizning kampusimiz ushbu falsafani aks ettiradi. Siz darsdan tashqari sport, musiqa, san'at kabi bir qator mashg'ulotlarga qatnashish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bizning talabalar va o'qituvchilar guruhlari sizni fakultet istiqbollari va g'oyalari bilan tanishtiradi. Bu esa Acharya universitetida noyob tajribaga ega bo'lishingizga imkon beradi. Ta'lim jarayonlaridan tashqari, qo'shimcha ravishda biz talabalarimizni ijtimoiy mas'uliyat va jamoat ishlari bilan shug'ullanishga jalb qilamiz. Bizning turli xil ta'lim dasturlarimiz orqali siz atrofingizdagi dunyoga ijobiy ta'sir ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Siz boshlang'ich kurs talabasi yoki aspirant bo'lishingizdan qat'i nazar, Acharya universitetining kampusi sizni akademik va shaxsiy hayotingizda muvaffaqiyatga erishishga tayyorlaydi. Keling, Acharya oilasining bir qismi bo'ling. O'z salohiyatingizni to'liq yoriting. Acharya universitetida ta'lim mukammallik bilan mujassamlashadi. Biz butun dunyodan talabalarni kampusimizdagi jo'shqin hayot, zamonaviy texnologiyalar, yuqori malakali o'qituvchilar, sifatli ta'limdan iborat jamoamizga taklif etamiz.
Biz eksklyuziv, shaffof va hamma uchun ochiq bo'lgan qabul jarayonimiz bilan faxrlanamiz. Bizning qabul guruhimiz har doim sizning savollaringiz va muammolaringizni yechishga hamda ariza topshirish uchun yordam berishga tayyor. Siz orzu qilgan kasb egasi bo'lishni maqsad qilgan o'rta maktab o'qituvchisi bo'lasizmi yoki o'z mahoratingiz va bilimingizni oshirishga intilayotgan mutaxassis bo'lasizmi? Acharya Universitetida sizning ehtiyojlaringizga moslashtirilgan dastur mavjud. Xo'sh, nima uchun kutish kerak? Bugun Acharya Universitetiga hujjat topshirish orqali yorqin va muvaffaqiyatli kelajakka sayohatingizni boshlang. Biz sizni jamoamizga qo'shish imkoniyatini intizorlik bilan kutamiz.